rosa ko'p odam dog'lar uchun yechim bering yokida ugrilar, problemani, po'rilar, ajinlar uchun nimadir o'rgating, tushuntirib bering deb so'ragansizlar. O'zi ko'pchilikning asosiy problemasi mana shu sepkillar yokida tug'ruqdan qolgan dog'lar yoki quyoshdan kuygan, tonalkadan nimadirdan kuydirilgan yoki orttirilgan dog'larni bitta qilib hamma dog' deb aytadi. Именно ko'p qilinadigan xato ham mana shu yerda bo'ladi. Chunki siz bitta qilib dog' deb aytasiz, кажется, o'zi aslida bu har bitta problema uchun bitta lecheniya qilish kerak. Har bittasining o'zini lecheniyalari bor, uходlari bor, qilinadigan ketma-ketli jarayonlari bor-da. Bu narsani to'g'ri o'zi tushunmasdan turib, tog'dan bog'dan reklamadagi narsalar, har xil ko'chadagi narsalar, kosmetika magazinlardan olib ishlatganingiz effekt o'shaning uchun ham bo'lmaydi. Sizlarga yana bir marta yaxshilab tushuntirib aytibman. Yuzingiz uchun ayamasdan vaqtingizni ajratib individual konsultatsiya oling. Именно mana shu konsultatsiya jarayonida sizni dog'ingiz qanaqa dog', qachondan beri bor, qanaqa davolanish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, yaxshi